Agar begona shaxs jamoat transportida sizga tegajog'lik qilsa, nima qilish kerak? Bunday holatlarda bir nechta tavsiyalar mavjud. Birinchidan, shovqin soling yoki imo ishoralaridan foydalaning. Kuchingiz yetsa, qo'lingiz bilan to'xtating. Bunday odamlar jamoat joyida e'tiborni o'zlariga jalb qilishni xohlashmaydi. Agar siz baland ovozda bu shaxs sizga nisbatan tegajog'lik qilayotganini aytsangiz, u sizdan uzoqlashadi. Sababi ko'pchilik avtobusdagi shilqim shaxslar o'zlarining ruhiy holatlaridan kelib chiqib, qo'rqoqligi bilan ajralib turadilar. Shuning uchun ulardan qo'rqmaslik kerak. Eng muhimi vahima qilmaslikdir. Ikkinchidan, darhol konduktorni chaqiring va unga vaziyatni tushuntiring. Bu jarayonda konduktor voqea haqida ichki ishlar organlariga xabar beradi va ushbu shaxsga nisbatan ta'sir choralari ko'riladi. Uchinchidan, bu joyni zudlik bilan tark eting. Avtobusdan tushing yoki metroning boshqa vagoniga chiqing. Hurmatli fuqarolar, yodingizda tuting. Jamoat joylarida yoki transportda bunday holatlar yuzaga kelganda, siz doimo ichki ishlar organlari yoki Milliy gvardiya xodimlariga murojaat qilishingiz mumkin. Jim turmang va xabar berishdan qo'rqmang. Ular sizga albatta yordam beradi.